O'zbekistonga yashirincha qurol va o'q-dori olib kirayotganlar ushlandi. Assalomu alaykum. Elparvar News'ning kechki dasturini sizga taqdim etamiz. Jizzax viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari O'zbekistonga olib kirilgan televizorlarning qonunga xilof realizatsiyasini oldini olish va fosh etish yuzasidan tezkor tadbir o'tkazdi. Bu haqda Davlat bojxona qo'mitasi matbuot xizmati xabar berdi. Tadbir davomida fuqaro boshqaruvidagi Toshkent-Xorazm yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Isuzu rusumli yuk avtotransport vositasi viloyatning Do'stlik tumani hududida to'xtatilib, belgilangan tartibda ko'zdan kechirilgan. Tekshiruv natijasida avtoulov yukxonasida bojxona rasmiylashtiruvidan o'tganini tasdiqlovchi hech qanday hujjat bo'lmagan. Tegishli qonun talablariga ko'ra, markirovkalanmagan umumiy qiymati 316 million so'mlik jami 76 dona televizor borligi aniqlandi. Hozirda ushbu holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Buxoro viloyatidagi chegara postlaridan hujjatlarda ko'rsatilmagan salkam 1,5 milliard so'mlik mahsulotlarni yashirin ravishda olib o'tishga uringan shaxslar ushlandi. Ta'kidlanishicha, Turkmaniston hamda O'zbekiston davlatlarini chegaralab turuvchi Xo'ja Davlat temir yo'l chegara bojxona posti xodimlari qo'shni mamlakatdan kirib kelgan temir yo'l vagonlarini belgilangan nazoratdan o'tkazgan. Bunda vagonlarda olib kelinayotgan yuklar orasidan yuk kuzatuv hujjatlarida ko'rsatilmagan 1,5 tonna og'irlikdagi silikon moyi borligi hamda mazkur tovarlarning umumiy qiymati 1 milliard 143 million so'mdan iborat ekani aniqlangan. Bundan tashqari ushbu transport vositasida hujjatlarda ko'rsatilmagan jami 90 million so'mlik 36 ming dona bolalar sumkalari ham borligi aniqlangan. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Xitoy poytaxti Pekinda bo'lib turgan prezident Shavkat Mirziyoyev qishki Olimpiya o'yinlarining ochilishiga bag'ishlangan tadbirlar doirasida qator davlatlar va xalqaro tashkilotlar rahbarlari bilan muloqot qildi. Davlat rahbarlari va boshqa siyosatchilarni Pekinga Xitoy raisi Si Szinpin 24-chi qishki Olimpiya o'yinlarining ochilishida ishtirok etish uchun taklif qilgan. Tashrif dasturiga muvofiq O'zbekiston prezidenti qator ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazishi ham xabar qilingan. Toshkent viloyatidagi chegara bojxona postlari orqali O'zbekistonga o'tochar qurol olib kirayotgan shaxslar ushlandi. Bu haqda Davlat bojxona qo'mitasi xabar qildi. Aniqlangan holatlardan birida Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi G'ishtko'prik chegara bojxona postida kirib kelgan fuqaro boshqaruvidagi Land Cruiser rusumli avtotransport vositasi xolislar ishtirokida bojxona ko'rigidan o'tkazilgan. Natijada avtomashinada tegishli hujjatlari va og'zaki so'rovda aytilmagan bir dona pnevmatik to'pponcha pnevmatik to'pponcha uchun gaz balon hamda 310 dona pnevmatik o'qlar borligi aniqlangan. Yana bir holatda Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi Najimov chegara bojxona postiga kirib kelgan fuqaro boshqaruvidagi avtotransport vositasi bojxona ko'rigidan o'tkazilgan. Natijada avtomashina yukxonasidagi chang yutkich ichida yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida yozib ko'rsatilmagan va og'zaki so'rovda ma'lum qilinmagan bir dona pnevmatik to'pponcha hamda 243 dona pnevmatik to'pponcha uchun mo'ljallangan o'qlar borligi aniqlangan. Shuningdek, Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi Farg'ona aeroporti chegara bojxona postida xorijdan uchib kelgan fuqaroga tegishli yuklar bojxona nazoratidan o'tkazilgan. Natijada yuklar orasidan tegishli hujjatlari bo'lmagan 2 dona 12 kalibrli ov qurollari borligi aniqlangan. Hozirda ushbu holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom etmoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. O'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Salomat bo'ling.